Ey, yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan man Gamer. Mana bugungi videomizga xush kelibsizlar. Bugun Run for Brainrots o'yinini o'ynaymiz do'stlar. Buni shartlarini aytib o'tsam, mana bu bilan kuchayaman. Mana hali birinchi. Bu bunday ekan do'stlar. Unda ketdik. Yonimda esa yana shu Ender Gamer. Uni mikrofoni yo'q, shuning uchun salomlasha olmaydi do'stlar. Olib qochamiz, olib qochamiz. Yeah, bro, coming here. Mana birinchi lirili larilamizni qo'yamiz. Bitting, bitting. Endi kuchayamiz. Ey, to'xtanglar. Mana bu yerga keyin yana narsalar qilamiz. Va mana bu nima ekan do'stlar? Yo'q, bo'lmaydi. Shuning uchun ozgina yana yuguramiz do'stlar. Ungacha tezlashtirib olaman. Uzr do'stlar, sizlarga birinchidan tezlashtirish, birinchi videodan. Yo'q unda. To'xta. Men birinchi ana ye do'stlar. Endi qaysini olamiz? Normalnisini olish kerak do'stlar. Kachirolmizda, lekin bu donat bilan donat what the donat bilan bu do'stlar. O mana buni olamiz. Ta sahur. Mana. Do'stlar, keyingi o'yinimiz qanday bo'lsin? Kommentga albatta yozib ketinglar. Men u Grow Garden'da video olganman. Yozinglar deganman, lekin sizlar yozmagansizlar. Lekin aniq yozinglar do'stlar, men o'ynayman. Shuning uchun endi ozgina pulimizni olamiz. Mana bu yerda yangisini olaman. Go. Endi bir yugurib ko'raman. 10 plus berar ekan. Xo'p, endi birinchi tezlashtirimiz boshlanadi. Go. Tezlashtirishimiz to'xtatildi do'stlar. Endi sinab ko'ramiz qanchalik tez yuramiz. Go. Ye, nega men lucky blockman? Ikkinchisiga o'tdim. Uchinchisiga o'tishga ozgina qoldi do'stlar. Endi men qaysini birini olsam ekan? 55 bor, yo'q, bizga mana bu 100. PPKV ko'proq beradi. Va bazamizga kelamiz. Qo'yaman. Endi ozgina buni kuchaytirishga hali pul yetmaydi. Endi yetish kerak. Bo'ldi. Endi bu do'stlar 172 sekundiga ishlaydi. Va yana ko'ramiz necha pulga kuchaytirsam bo'lar ekan. 10 ga bo'lmaydi. Olan. Yo'q, shopga boraman. Mana lucky. Hech nima emas do'stlar. Hech nima qilmaydi. Endi mana bular tez ko'p tez pul beradi do'stlar. Endi men yana yuguraychi. Yo'q do'stlar. Keyin hozir mana bunga 4tasini qo'shib ko'raman. Yana bitta 1 2 3 4 5 6. Bo'ldi do'stlar. Endi yuguraman. Boshlandi. Voy, ozgina qolgandi. Nu mayli, hech nima emas, 90 kerak emas bizga. Lucky block yomon chiqsa-chi. O mana. Rarni olamiz, yuguramiz. Birinchisi baza Frigo Camiloni oldik. Endi pulimizni yig'aman va mana buni ozgina kuchaytiraman. Bo'ldi. Va nihoyat 10 ga 35 plus speed berar ekan do'stlar. Va do'stlar, va nihoyat bo'ldi. Endi 3000 3 ga yuraman, do'stlar. Endi kiramiz. Militsiyadan o'tdim. Santa Surprise. Bundan ham o'tdim. Yo'q. Keyin. Endi bu wow. Yaxshisi kerak bizga. O, mana. Lucky Blockni endi olib ko'ramiz. Ketdi u, do'stlar. Oppa. Ana. Ochaman. Keyin. 1 2 3. Hop, olib ko'ramiz. Nima berar ekan? Wow. Let's go. Bitta boss bo'ldi. Bitta boss bo'ldi. O, rahmat. Oh. Ikkita Frigo Camelo va mana bu bitta. Wow, rahmat. Eng zo'r ishlagani shu bo'lsa kerak meni. Endi mana bularni olaman. Buni ham olamiz. Selga borib hammasini sotamiz. 4000 pul berdi. 4000 dollar pul berdi. Endi 1 2 3 4. Qani nima oldi? Qani ko'rsatchi? Yo, menga prosta ko'rsatchi. Yo, shuni menga ber, please. Yo, do'stlar, bu qanday bo'lyapti bu? Yo'q. Kerak emas menga. Tezlashtiramiz, chunki ko'p kerak menga. Sekretgacha borish kerak. Bizning maqsadimiz eng zo'rini olamiz. Ketdik. Yana rarga tutib qoldi, ya do'stlar. Bu kerak emas bizga, bizga legendar kerak. Yo'q. Sell. Mana shuni qo'yamiz bazamizga va tezlashtirish yangisini sotib olish kerak. Oh yeah bro. Mana buni bitta kuchaytiramiz va 1000 ta ishlaydi do'stlar. Endi mana bu yerga necha pul ekan? 300 yo'q, bo'lmaydi hali. Yana yugurish kerak. Yuguramiz va yo'q, yana bir marta. Yo do'stlar, bu qanday bu? O, tralalelo. Let's go bro. Mana legendarniga ham kelib oldim va bizning maqsadimiz sekretga olish. O bro. Yo do'stlar, qanday bu? Endi bu yerga kelamiz. Qoch. Yo, do'stlar, berchi. Seni ba'zan qaysi? Endi Dastani Santa Surprise'ni bazasini ko'rish kerak. Yo, do'stlar, mana buni qaranglar. Qanday olgan. Da biz ham olish kerak. Yuguramiz, yuguramiz. Endi mana bu yerga ham hali men qo'shmoqchi edim, hali qo'shganim yo'q. Endi mana bu yerdan yana to'rtta olib kelamiz va qo'shamiz, do'stlar. Mana buni bitta. Endi ko'proq ishlashni boshlaydi-da, ketdik. Zombidan o'tdik. Mana bu yerdan o'tish kerak. Yo'q. Yo'q, do'stlar, uzr. Mana bu yerda endi yo'q, yaxshisi, menga yaxshisi yo'q. Eh. Ey, yo'q, do'stlar, mana buni qaranglar. Men videoni o'chirgan edim va mening yugurishim 18 ga va mening narsam Strawberryni Elephant, do'stlar. Agar menga podpiska tashlab va mana shu o'yinga kirasizlar-ku, men ba'zi vaqt onlayn bo'laman va mening ismim mana Yeta Gamer ZB. Yeta Gamer ZB. Menga друзья podpiska va друзья tashlanglar, videomga like bosinglar. Men sizlarga keyin men sizlarga mana shu strawberryni kuchaytirib beraman sizlarga, do'stlar. Bitta emas, 8 ta beraman sizlarga. Gapimga javob, do'stlar. Sizlar podpiska va like bosib, kommentariyaga men isminglarni yozib va menga друзья tashlanglar. Robloxga men aniq beraman, do'stlar. Go, let's go. Yes, let's go, do'stlar. Endi mana bu tez yurishini ko'ramiz, kerak emas. Oh yeah, bro, is the hell. Yo'q. Kerak emas. O'zim kuchayaman. Yo'q, kerak emas, do'stlar, o'zim kuchayishim kerak. Va do'stlar, sizlarga Santa surpriz mamday beryapti. Berdi menga. Ko'rsat, yo'q, berma, berma, ko'rsat. Agar sizlar eng zo'r ukamga va menga podpiska bo'lib, qilsanglar, mana buni kuchaytirib, pulni kuchaytirib, seha qilib, desa qilib sizlarga beramiz, ha, do'stlar. Ha, albatta beramiz. Do'stlar. O'zim beraman hammasini. Strawberry 11ta. Ko'rdinglarmi? Men 8 ta strawberryni va bu ukam mana bu bitta eng zo'rini beradi, do'stlar. Go. Eng zo'ri Celestian va zo'rlarni beraman. Endi brainrotlarimizni kuchaytiramiz, davay. Bo'lma kuchaytirdim va bazaga qaytib pulimizni olamiz. Strawberryni Elephant. Yo, bro. Endi va yo, do'stlar, yangi narsa kelgan. Qani? Oh. Pulim yetmas ekan. Mana bu yerga kelib bo'ldi. Secret. Exclusive. Pulim strawberryni ko'paytirish kerak. 40 B kerak ekan. Va do'stlar, men o'zim kuchayaman. Yo, va. Sizlar bilan men Gamer ZB bo'ldim. Oxirgi videomiz shu edi. Xayr.